2017 2021 yillarda O'zbekiston respublikasini rivojlantirishning 5 ustuvor yo'nalish bo'yicha harakatlar strategiyasida fuqarolarning ekologik xavfsiz muhitda yashashini ta'minlash, maishiy chiqindilarni qayta ishlash komplekslarini qurish va modernizatsiya qilish, ularning moddiy texnika bazasini mustahkamlash, chiqindini yo'q qilish bo'yicha zamonaviy obyektlar barpo etish belgilangan. Ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasida bu boradagi dastlabki tajribalar sarhisob qilindi. Tadbirdan Gulnoza Murodova reportaji. Xabaringiz bo'lsa kerak, bugun tizimda 13 ta toza hudud davlat unitar korxonasi va 174 ta tuman shahar filiali tashkil etildi. Ushbu tuzilmalar balansiga 1300 ta maxsus texnika, 1000 ta chiqindi to'plash maydonchasi, 5800 ta konteyner va 172 ta poligon o'tkazildi. O'tgan yili qo'shimcha 305 ta chiqindi to'plash maydonchasi qurilib, 2000 dan ziyod konteyner bilan jihozlandi. Mamlakatimizdagi 300 ga yaqin korxonada ayni paytda qog'oz, plastik, rezina, shisha, metal va boshqa ikkilamchi chiqindilar qayta ishlanmoqda. Biroq sohada hali o'z yechimini kutayotgan masala va qilinadigan ishlar juda ko'p. 53% aholimizga sanitar tozalash xizmati ko'rsatiladi xolos. Shundan atigi 15% xususiy sektor hissasiga to'g'ri keladi. Qishloqlarda maishiy chiqindilarni yig'ish, saqlash va tashish ko'ngildagidek yo'lga qo'yilmagan. Anjumanda tizimdagi bu kabi kamchilik va muammolar atroflicha tahlil qilinib, tarmoq oldidagi dolzarb vazifalar haqida so'z bordi. Zamonaviy avtoparklarni tashkil qilish ustida ish olib boryapmiz. Bundan tashqari mana bu yil mahalliy byudjet parametrlarida qariyb 160 milliard mablag'lar ajratilgan. Unda 300 ga yaqin zamonaviy maishiy chiqindilarni tashish texnikalari olib kelinadi va uning natijasida qamrov darajasi kengayadi. Rivojlangan mamlakatlarda chiqindini qayta ishlab, uni iste'molga yaroqli ko'rinishga keltirishning samarali usullari yo'lga qo'yilgan. Bu amaliyot O'zbekistonga ham jadal kirib kelmoqda. Bu jarayonda kichik biznes subyektlarining faoliyati davlatimiz tomonidan qo'llab-quvvatlanmoqda. Buni zamonaviy texnologiyalar, o'ziga xos klasterlar misolida ko'rishimiz mumkin. O'zbekistonda 5 yildan beri faoliyat yuritamiz. Ayni paytda maxsus trans korxonasi va Osiyo taraqqiyot bankining qattiq maishiy chiqindilarni boshqarish bo'yicha investitsion loyihasini amalga oshiryapmiz. Xususan qayta ishlash korxonalari soni ortayotgani, bunda xususiy sektor vakillarining faol ishtiroki e'tiborli va yaxshi natija beradi. Shuni alohida ta'kidlash joizki, utilizatsiya qiluvchi korxonalarga kam chiqim texnologiyalarini tatbiq qilish sohani rivojlantirishning eng samarali usuli hisoblanadi. Bugungi kunda qo'mita oldiga tegishli vazirliklar bilan birgalikda hududlarda chiqindi yig'ish shoxobchalarini tartibga solish, sanitar tozalash xizmatlarini rivojlantirish bo'yicha 5 yillik dastur ishlab chiqish vazifasi qo'yilgan. Shuningdek, joriy yilda mamlakatimizning 9 ta shahrida chiqindi to'plash va qayta ishlash klasterlarini ishga tushirish, Farg'ona vodiysi, Jizzax, Sirdaryo, Toshkent viloyatlarida esa bu yo'nalishda investorlar bilan istiqbolli loyihalarni tayyorlash va moliyalashtirish yuzasidan yo'l xaritasini ishlab chiqish vazifasi yuklatilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, Germaniya, Belgiya, Yaponiya, Gollandiya, Shvetsiya kabi mamlakatlarda 60-65% maishiy chiqindi qayta ishlanadi. Ularning 20-25%idan energiya olinadi, qolgan qismi yoqiladi. Ya'ni chiqindini poligonlarda ko'mishga ham ehtiyoj yo'q. Buning natijasida yer resurslari tejaladi, iqtisodiy samaraga erishiladi va atrof muhitga salbiy ta'sir kamayadi. Yurtimizda bunyod etilayotgan zamonaviy obyektlarda ham ana shunday tizim yo'lga qo'yiladi.